Affirmasiyalar aytib yozib yursam yoki minnatdorchilik aytib yozib yursam bloklarim yechiladimi? Duo o'qisam-chi, duo o'qishga qanday qaraysiz? Affirmatsiyalar bu ongni dasturlashga kiradi. Bu ongni dasturlash. Ko'pchilik o'ylaydiki, affirmatsiya ishlamaydi deb o'ylaydi. Affirmatsiya ishlamaydi deb o'ylagan odamlar buni affirmatsiya nimaligini oxirigacha tushunib yetmagan odamlar hisoblanishadi. Chunki agar da sizning yoningizda ikkita odam bo'lsa, atrofingizda ikkita odam bo'lsa va bu ikkita odam puli bor odamlar, ya'ni boy odamlar, yomon odamlar deb ishonishsa, oradan hech qancha vaqt o'tmasdan puli bor odamlar, yomon odamlar degan dastur sizda ham bo'ladi. Bu degani ular o'zlarini so'zlari bilan sizni ongingizni mana shu dasturga dasturlagan hisoblanadi. Shunday ekan, bizni quloqimiz eshitgan, ko'zimiz ko'rgan narsalar bizni ongimizni dasturlasa, chunki biz buni tushunib turibmiz, nima deyotganligini, nima gapirayotganligini anglab turibmiz. Biz shunga ishonib ongimizni dasturlar ekanmiz, unda nega biz o'zimiz o'z xohishimizga qarab o'z ongimizni dasturlamaymiz? Ya'ni affirmatsiya bu sizni o'zingizni istagingiz va o'z xohishingiz orqali ongingizni qayta dasturlash hisoblanadi. Bu dastur borib-borib dasturlanadi. Dasturlash jarayoni 21 kun, 40 kun, 60 kun bo'ladi. Dasturni o'rniga qarab. Endi duo. Duolarda har bir so'zda energiya bor. Ya'ni har bir so'z o'z kuchiga ega, o'z energiyasiga ega. Bu umuman boshqa narsa, bu dasturlanish emas. Duo aytganda siz energiya bilan ishlaysiz. Bu yerda energiya olasiz. Har bir duoni o'zining kuchi bor. O'zining energiyasi bor. Bu dasturlanish emas. Affirmatsiya bilan duo ikkita ikki xil narsa. Umuman bir-biriga yaqin narsalar emas bular. Duo bu so'z kuchi, talaffuz kuchi, kuchli e'tiqod va kuchli energiya. Affirmatsiya esa ongni dasturlash hisoblanadi. Shuning uchun ikkalasini birgalikda ishlatsangiz, natija a'lo bo'ladi. Maslahatim, ha, ikkalasini birgalikda ishlating. Siz duolarni bilsangiz, duolar orqali mana shu energiyadan foydalanish, ya'ni duolarni o'qigan holda mana shu kuchli energiyadan foydalanishni bilsangiz, unda buni ham qiling, buni ham qiling. Ikkalasi ikki xil narsa, lekin ikkalasi ham yordam beradi. Birinchisi dasturlash orqali yordam beradi, ikkinchisi esa sizga kuchli energiya berish orqali yordam beradi.